Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, efirda Xorazm 24 informatsion dasturi. Xalq deputatlari viloyat kengashining 21-sessiyasi bo'lib o'tdi. Mavzu tafsilotlari muxbirimiz sharhida. Sessiyada xalq deputatlari, viloyat kengashi deputatlari, huquqni muhofaza qilish organlari, idora, tashkilot, muassasa rahbarlari, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Dastlab sessiya kun tartibiga kiritilgan birinchi masala prezidentning Xorazm viloyatini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning jadallashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror ijrosi yuzasidan viloyat hokimi Jo'rabek Rahimovning hisoboti tinglandi. Viloyat rahbari iqtisodiyotni rivojlantirish, aholining ijtimoiy sharoitlarini yaxshilash bo'yicha qator ishlar amalga oshirilayotganligini qayd etdi. Jumladan joriy yil birinchi chorakda yalpi hududiy mahsulot hajmining o'sish sur'ati 110.6% ga bajarilgan. Joriy yilda Toshkent, Xiva, Toshkent yo'nalishida Jaloliddin Manguberdi tezyurar poyezdining yo'lga qo'yilishi, Urganch xalqaro aeroportidan Urganch temir yo'l vokzaligacha yangi yo'lovchi tashish tezyurar temir yo'li hamda Urganch shahridan Xiva shahar temir yo'l vokzaligacha pullik avtomobil yo'lining qurilishi natijasida xorijiy va mahalliy sayyohlarga qulay sharoitlar yaratiladi. Viloyatga jami bu yil 2.4 million nafar sayyoh tashrif buyurib, shundan xorijiy sayyohlar oqimi o'tgan yilga nisbatan 2.3 barobarga oshganligi e'tirof etildi. Bu yil bu ko'rsatkichni 4 million nafarga yetkazish ko'zda tutilgan. Viloyat uchun muhim bo'lgan elektr energiyasi va toza ichimlik suvi ta'minoti bo'yicha ham muayyan ishlar qilingan. Dasturlar doirasida 21 milliard so'm mablag' hisobiga 47 kilometr ichimlik va 6.5 kilometr oqova suv tarmoqlarida qurilish montajlar amalga oshirilgan. Joriy yil davomida elektr tarmoqlarini rekonstruksiya va mukammal ta'mirlash uchun 79 milliard so'm mablag' sarflandi. Muhokamalarda deputatlar ushbu masalalar bo'yicha fikr, mulohazalari va takliflarini bildirdilar. Tomorqalarga ekin ekishlarni nihoyasiga yetkazish, tomorqadan unumli foydalanish bo'yicha deputatlar aholi o'rtasida targ'ibot ishlarini olib borishda yaqindan ko'maklashish zarurligi ta'kidlandi. Yana bugun ko'rilgan masalalardan biri bu Xiva shahri va yana 3 ta tumanda sanoat zonalarini tashkil qilinishi. Shuning ichida bizning Gulan tumanimiz ham bor. 2026-yilda shu zona tashkil qilingani bilan 390 ish o'rin yaratiladi. Bu yoshlar uchun katta imkoniyat. Deputat sifatida bugungi ko'rilayotgan masalalarni naqadar muhimligini ko'rib, naqadar uni tahlili aniq va shunday bir dalillar bilan aytilganligiga juda ham bir xursand bo'ldim. Viloyatda qonun ustuvorligini ta'minlash, kriminogen vaziyatni yaxshilash, jinoyatlarning barvaqt oldini olish va omillarni bartaraf etish yuzasidan prokuratura va ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilgan ishlar yuzasidan viloyat prokurori va viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining axborotlari tinglandi. Mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish va huquqbuzarliklarni oldini olish borasida ko'rilgan choralar va olib borilgan profilaktik tadbirlar natijasida viloyatdagi mahallalarning 480 tasi yoki 94.3% jinoyatlar sodir etilmaganligi qayd etildi. Sessiyada Xiva shahri, Gurlan, Yangi bozor tumanlarida yangi kichik sanoat zonalari tashkil etish, tibbiyotni moliyalashtirish, zarur jihoz va tibbiy uskunalar bilan ta'minlash, kadrlar hamda dori va sarflov vositalari bilan bog'liq masalalar bo'yicha amalga oshirilgan ishlar yuzasidan mas'ullarning hisoboti eshitildi. Shuningdek, sessiyada xususiylashtirish dasturi ijrosi, viloyat budjetini qo'shimcha manbalarni aniqlash hamda ulardan foydalanishni tartibga solish va shu kabi boshqa masalalar ko'rib chiqildi. Sessiyada ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi.